Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana navbatdagi xonadonimizga kelib verandalarni o'rnatib berganmiz. Verandamiz oq alyumindan yasalgan, oynalari oq, bir qavat. Eshiklariga komfort ruchka va Alisher Platinum zamoklaridan qo'yib berdik. Zamoklarimizga 5 yilgacha kafolati mavjud. Romlariga premium klass ruchkalarni qo'yib berganmiz. Ochilib yopilishlari juda zo'r. Podokonlarni ham chiroyli qilib o'rnashtirib berganmiz. Eshiklarimiz bitta barmoqda ochilib yopiladigan bo'lgan. Ko'rib baho berasizlar. مسهرني حتة مني روحي عمري عقلي وسايبني بالي. Xizmatlarimizni aloqaga chiqarasizlar, ishlarini chiroyli qilib bitirib beramiz. على قد ما بسهر ليلك، على قد ما بتسيبني في نار، ترفيني بيصفى عيونك وتسيبني في ضياع. برجع قلبي يغليلك ويجيلك انا شان يختار وانت بلن.